Assalomu alaykum obunachilar. Mana dastlabki mebellarimiz hammasi tayyor. Sizlarga bularni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, materiallari super moshik, paralonlar 22 плотность da, 100% sasna yog'och, 3 yil garantiya beriladi. Orqa tomonlariga ham material ko'rib turganingiz bilan DP afishkalari bilan o'ralgan. Xo'p, bu qismlarida, xo'p, va buni ko'rib turganingizdek, bu ham xuddi shunday спальный holati bo'ladi. 3 ta yostiqchasi va 2 ta kichkina yostiqchasi bor. Va bunda ham mana sondiqlari bor. Hammasida mexanizmlar yaxshisidan qo'yilgan. Xo'p, va qo'llarimizni u chekkasida bar qismlari bor. Kitob, suv, bu narsalar qo'yib ishlatsa bo'ladi. Xo'p, va yana bitta обычный materialda bo'lganimiz 2,40 1,60 размер da. Qo'llarini ajoyib bir sillari bor mana. Ichlariga bu narsalar solib ishlatsanglar bo'ladi. Juda аккуратный qilingan. Xo'p, kimgaki shunaqa mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar va kelishilgan holatda chiroyli narxlarda yetkazib beramiz.